Ana. Voy. Keyin siznikini ham. Ana o'g'lim. Ana qarab turing, qo'rqmang a. To'xta, qimirlatmay tur. Qo'rqmang. Qimirlatma. Ana, ana qarang. Jizillayapti ana. Ey, olib borma betingni. Ana, ana, ana. Voy, jizillayapti ekan. Uzoqroq qil. Ana. Ana. Bunisini ham bering dada. Tugadimi Mang. o'zi? Ana. Qayrog'idan shu, maytrog'idan. Ana. Bittasi o'chib qoldi. Bering bunisini. Qo'lingiz kuyib qolmasin. Nima bu? Uzoqroq. Ko'zingdan uzoqroq. O'chdi. Ana, bo'ldi, o'g'lim. O'chdi. Bo'ldi. Endi Bera, kechqurun bera. tugadi. Tugadi. Issiqda o'g'lim. Issiq. Papeyka. Kuydimi Ay. aytdim-u, issiq dedim-u, bo'ldi. Keyin o'pib qo'yaman. Keyin shahzodam. Bo'ldi, yig'lama. Bo'ldi endi, bo'ldi. Yig'lamang-da. Qo'sh. Bo'ldi, o'g'lim. Yoshim chiqib qo'yibdi darrov. Bahona qildilar-da. Mana tugagani uchun yig'ladilar o'zi aslida. Ha, o'g'lim? Jo'jachalarni ismang, joylang, jo'jachalarni ismang. Chiqib qo'yibdi. Quyoshim, endi kechqurun jizillatasan ko'pini. Hap deb qo'ying. Hap deng. Xafalar.